Ye. Assalomu alaykum. Uylanmoqchi bo'lgan yigitlar, kayfiyatlar qalay? Hurmatli yigitlar, qizlar ikki xil bo'ladi. Romantik hamda ro'zg'orbob. Romantik qizlar oynada chang ko'rsa, yurakcha chizib qo'yadi. Ro'zg'orbob qizlar esa oynada chang ko'rsa, artib qo'yadi. Ogoh bo'ling, aldanib qolmang. Qarsanglar uchun rahmat. Hayır. Assalomu alaykum. MTV kanalining ashaddiy muxlislari. Bilasizmi? Qattiq terlaydigan oyoq o'ziga xos kimyoviy qurol hisoblanadi. U har qanday davrani bir zumda tum taraqay qilib tarqatib yuborishi mumkin. Shunday emasmi? Qarsanglar uchun rahmat. Ko'rishguncha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xullas, biz dugonalarimiz bilan yig'ilib bir bayramga ajoyib kecha uyushtirmoqchi edik. Mana shu bayram kechasiga hammamiz ertak qahramonlarining kiyimini kiyishni niyat qilgandik. Ajoyib. Shuning uchun mana bu Zolushkaning kiyimi qancha? 500 ming. 500 ming? Mayli. Mana bu oppog'ining kiyimichi? Bu 800 ming. 800 ming mi? Voy, namuncha kiyimlaringiz qimmat. Mayli, men dugonalarimga o'xshab, xiligi Zolushka, oppog'ining kiyimlarini kiymayman. Mana bu yarmog'izning kiyimi qancha? U oyna sinim. Saltan, eshitdingmi? Mana. Voy, odamlar shunday vahmaga tushib yotdi. Televizordan har kuni chiqib olib, koronavirus deb yotibdi-da. Ha, eshitdim. Voy, Saltan, bizni qishloqlarga yetib kelmasmikan? Voy. Voy, rosa ovsarsan, rosa ovsarsan. A bizni qishloqda gaz, svet yetib kelmagan, koronavirus yetib keladimi? Voy bolam. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz ona? Yaxshimisan bolam, nima bo'ldi senga? Kayfiyatim yo'q. Obbo, yana nima bo'ldi? Yana kim bilan urushding? Erim bilan urushib qoldim. Uf, har safar qaynanang bilan urusharding. Endi ering bilan urushib qoldingmi? Qaynana gapirmay qo'ydi. Jim yuradigan bo'lib qoldi. Shuncha gapirsam ham hin deb turaveradi. Ha, yaxshi emasmi jim bo'lib qolgan bo'lsa? Ey, men ham kim bilandir gaplashishim kerak-ku. Aya, sizga yigit yoqdimi? Ha, yoqdi. Qara, mo'mingina, qobilgina, rosa hayotda qiynalgan bola ekan. Ey, qo'y og'zidan cho'p olmaydigan bola ekan bolam. Rosa mehnatkash bola ekan, rosa qiynalib katta bo'lgan ekan-a. Qo'y, shunga tegmay qo'ya qol. Lekin menga yoqdi. Tegaman. Hech kim menga qarshilik qila olmaydi. Tegaman. Bolam, qara, o'zi rosa haligi mashaqqat chekib katta bo'lgan bu bola. Qo'y, sen ham tega buni qiynamagin. O'rtoqjon, bilasanmi biz yigitim bilan bir-birimizga hit kinolariga o'xshab sevgi izhor qilamiz. Mana masalan ular menga Radha deydilar. Men ularga qarab Raju deyman. Keyin bir-birimizga qarab aha, ehe, la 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 deb sevgi izhor qilamiz. Shunaqa. Voy dugonajon. Namuncha zamondan orqada qolib ketgansizlar. Voy, nega? Sevgi izhor qanaqa bo'lishini mana mendan o'rgan. Kecha yaqinda yigitim yangi mashina sotib olgandi.
Ana o'sha mashinaning oldiga borib, mix bilan o'yib, qirib, yurakchani rasmini chizgandim. Yurakchani ko'rib dedim. Yig'lab bordi. Ana sevdi. Mala sevgi. Xo'sh, xizmat opajon. Haligi sizni oldingizga ko'zimni davolatgani kelgandim. Ko'zim rosa oxirgi paytlar pand beryapti-da. Mana masalan, o'sha kuni oshxonaga kiraman deb, doktorjon, molxonaga kirib qopman. Uyga kiraman deb qo'shnikiga kirib ketdim. Voy, o'sha kuni bolalarim maktabiga boraman deb, navaramni bog'chasiga ketib qopman. Rosa qiynalyapman. Mani davolang, mani davolang, iltimos davolang. Savobga qolasiz, davolang. Opa. Rostanan davolanmasiz bo'lmaydi shekilli. Rosa qiynalyapman. Bu doktorxona emas. Bank bu. Voy, rostami? Voy, bankka kelib qopmanmi? Ha, unda pensiyam bera qolinglar, bir to'lab keting. Chidan men kelaman deb yurgandim. Ali, kel, qo'rqayman, o'p kel. Talaba Eshboyeva. Haligi ikkinchi palatadagi bemor nima bo'ldi? Anumi? Ey, hammam bir ziqna odam ekan u. Yo'q. Ey, 5 litr qonni zo'r qoldikda. Boshida biraz pıpırçıladı. Kim indemeye koydu? Vay Tıgana Can. Bilesem keçin mi oldu? Ne oldu? Ey, sigır pıgırlar soğup, okut pokutla kalıp, kucu pucu gibi. Şunu çıksam, kuşunu pucunlar oturup dedi. Tavu bakıldım, hayran kaldım. E, uyupuyunu kırıp, bolla çakanı karamıysam mı? İrperini okutla vermiysam mı? Doğru mu seriyel periyerler kurmuysam mı? G'ibat pibat qilib o'tirtamiz. O'rto, namuncha hamma gapga qo'shimcha qo'shib gapirasan-a? Agarcha shu qo'shimchani qo'shmasdan gapirsang-chi, bir talarga tilla beraman. Rostdanmi? Rost, voy. Aldamayapsanmi? Javob. Hey, talarga parakasi bilan berasanmi? Assalomu alaykum. Hurmatli ayollar, kayfiyatlar qalay? Ayollar, eringiz ichmasa, chekmasa, begona ayollar bilan gaplashmasa, SMS yozsangiz darhol javob yozsa, har yarim soatda sizga telefon qilib hol ahvol so'rab tursa, sizni chizgan chizig'ingizdan chiqmasa, tun kun yoningizda yurgan bo'lsa, turtib ko'ringchi. Yani o'lib bo'lib qolmadimikan? Qarsaylar uchun rahmat. Xayr.